o'zini zalga tashlaydi. Men bugun ozgina yana sport ozuqalariga aylanib keladigan bo'lsak, bu narsalar haqida juda ko'p ma'lumotlar berganman, juda ko'p. Bilasizlar o'zingizlar ham. 1-2 yildan beri obunachi bo'lganlar hammasi xabari bor. Bizning Instagram sahifamizda faqatgina haqiqat, kerakli ma'lumotlar, kerakli sport ozuqasi, kerakli o'sha balki steroidlar, xullas eng kerakligi bu nima uchun? Ma'lumotlar. Birinchi o'rinda vaqtingiz behudaga ketmasligi uchun. Ikkinchi o'rinda pulingizni behudaga sovurmasligingiz uchun. Uchinchi o'rinda maksimalni sog'lig'ingizga zarar yetkazib qo'ymaslik uchun qilinayotgan narsalar. Xullas, nima demoqchiman? Yana o'sha savollar meni qiynayapti. Proteinni qanaqasidan olay, geyneri qanaqasidan olay, aminobitsani qanaqasidan olay, xullas kelon shunaqa gaplar. Ko'p bolalar protein asli nimaligini biladi. Bu oddiy oqsilligini biladi, lekin balki yangi obunachilardir, balki umuman eshitmagan, ko'rmaganlar bordir, bilmaganlar bordir, haligacha o'sha rozovi ochki, ya'ni o'sha bu sehrli damlama degan sehrli bir gapni miyalariga haligacha quyib olishgan. Chunki bu reklama ta'siri, reklama. Endi reklama juda kuchli narsa. Shuning uchun men bir chekadan tushuntirib o'tmoqchiman. Proteindan yoki boshqa sport ozuqasidan ko'ra birinchi o'rinda trenirovkalaringizni tartibga solishingiz juda muhim. Ikkinchidan, vastanovleniya, ya'ni tiklanish. Trenirovkadan so'ng muskullar o'z vaqtida tiklanishi kerak. 72 soatdan 84 soatgacha, 98 soatgacha joyi kelsa. Ya'ni bugun ishlangan muskul kamida yana 3 kundan keyin aylanib kelib ishlashingiz kerak. Bu haqida juda ko'p videolar olganman. Endi mayli, shu vazifani bo'ynimizga olibmiz. Qo'ldan kelgancha beminnat maslahat berishda charchamaymiz. Shuning uchun karantin tugagandan keyin iltimos qilgan bo'lardim. Yana o'zingizlar bilasizlar, o'zingizlarni sport titaniyasiga borib urmanglar. Yana boshqatdan organizmni sekin uyg'otinglar, tunovkalarni boshlanglar. Proteinlarga keladigan bo'lsak, endi mana narsa bor. Endi proteinlar siz ko'chada yo zalda, hattoki menga yaqinroq tanani ko'rib qolsangiz, yo'qrada trenerni, mana shu meni govdamga yaqinroq yoki mendan zo'rroq yoki mendan salmindoroq bo'lsa ham, men faqat protein ichdim, geyner ichdim, shunaqa qo'yib qoldim desa ishonmaydi. Ishonmaydi, chunki biz sportsmenlarmiz. Men bir emas, 5-6 marta sahnaga chiqqanman. 1-o'rin, 2-o'rin, 3-o'rin ham bo'lgan joylari bor, 4-o'rin ham bo'lgan joylari bor. Bir emas, 2 marta Yevropada sahnada bayroq ko'targan joylarim, kubok olgan joylarimiz bor. Men bu narsani bu yoqdan kirib, bu yoqdan chiqdim desa ham bo'ladi 80%iga. Avvalambor haliyam izlanishdamiz, haliyam o'zim ustimda ishlayman, kechasi bilan o'qiyman, har xil narsalarni forumlarda o'tiraman, rossiyskiy bodibildirlar bilan gaplashaman yoki amerikanskiy bolalar bor, ular bilan biza nima deydi? Gaplashamiz, nima qanaqa, xullas umumiy ulardan ma'lumot yig'ib o'zimda sinab ko'rib keyin sizlarga beraman. Men aytmoqchi bo'layotganim, sport ozuqalari bu hech qanaqa sehrli damlama emas. 10-15% sizga yordam berishi mumkin. Hammasini joy-joyida ishlatsangizgina. Ya'ni amino bilan protein bu bitta narsa. Aminokislotalar va protein bu bitta narsa. Qanday tushundingiz? Aminokislotalar bilan protein bu bitta narsa. Nimaga unda nomi ikki xil desiz? Bu marketing, ya'ni o'sha firmalar sizlarga ko'proq narsa sotsa, nomini sal o'zgartirib qo'ysa, hatto shunaqa narsani eshitganman. Proteinni jenskisi bor, muskuli bor. Bu qanaqasi bu proteinni jenskisi? Kim jenski muskulini eshitganmiz? Taqinchoqlarni eshitganmiz, lekin proteinni muskul jenskisi bo'lmaydi. Protein bu oqsil bo'lsa. Boringda proteiningizni musorga otib yoringda, misol uchun. O'rniga 200 gram grudkani qovurib yoki qaynatib yeying. 5-6 tuxumni qaynatib yeying. Kazeinovi proteiningiz bo'lsa, uni ham olib chiqib otib yoringda, kazeinovi degan joyini almashtirish uchun tvorogni yeying. Ana shu sizga kazeinovi bo'ladi, yuqoridan oldim. Tushunyapsizlarmi? Bu hammasi oqsillar xolos. Bo'lsa zavod oshqozoningizning o'rniga o'sha har xil oqsillardan yig'ilganini kukun tariqasida zavod o'sha firmalar ishlab chiqaradi. Keyin bitta bodybuilderni topadi. Bitta bodybuilderni topadi-da, qanaqadir mayli o'zbek bo'lsin,
Urus bo'lsa, amerikanis bo'lsa, unga aytadi: "Menga qara, biz bilan kontrakt tuzishimiz kerak. Biz sport pitana chiqaryapmiz" dedi. Ustiga dedi: "Chiroyli qilib Rasmiyni tushib, bilmamdaqa qilib ko'rsatib qo'y qo'lingni. Mana shuni ichib qotda bo'lganman" deb aytgan dedi. Endi unaqa bu reklama, misol uchun. Keyin u xo'p dedi, pulini kelishadi. Keyin ustiga tushib qoldi, Rasmiyga tushadi. Vaholanki u bodibilder yoki u sportsmen, mayli boshqa sportchi bo'lsa ham, reklamaga tushayotgan u vaholanki uni ichib ham ko'rmagan. Mana men o'zim ichgan bo'lsam, hayotim davomida 5 yil ichida 4-5 bonka protein ichgandirman. Men ichmayman desam, uyalmasdan bemalol ichmayman. Chunki biz steroidlardan foydalanamiz. Kurs degan tushuncha boshqa narsa, sport ozuqalari degan tushuncha boshqa narsa. Shu yerda ko'p odam adashtiradi. Kurs bu anabolik steroidlardan bo'lgan kurs, bu boshqa narsa. Ukollar, ximiyalar, bir yilda 2-3 marta qilasiz, musobaqadan oldin, musobaqadan keyin qilasiz, massada bor, sushka, spa, bu boshqa narsa. A firma keladi-da, ular oldiga boradi-da, masalan, bodybuilder oldiga boradi-da, mana shunaqa sammlan bitim tuzamiz deydi-da. Origin formani to'g'irlar deydi, tekislar deydi, randala deydi, usushka qiladi, kachistva qiladi. Rejimni joyiga qo'yadi, ukollarni joyiga qo'yadi, formasini bomba qiladi-da, rasmga tushadi-da, i u rasmda uni ko'rib turib, oddiy buni tushunmagan, oddiy kecha zalga borgan sportchi yigitlarimiz, aka-ukalarimiz nima qiladi? Voy deydi, mana men shuni ichsam deydi, mana shunaqa bo'laman. U bonkani ustida dashi meni rasmimni ko'rsanglar ishonmanglar. Mani rasmimni ko'rsanglar ishonmanglar. Misol uchun, men avvalambor rasmga tushmaganman, bonkadan ustiga tushmayman. Mabodo endi anu hayot majbur qilib qolsa, u bu narsaga pulim yetmay qolsa, mabodo xo'p aka deb ustiga tushib bergan taqdirimda ham bilinglar, men 5-6 yillik staj bilan erishgan natija 5-6 marta sahnaga chiqib, massa, sushka, ukollardan, anabolik steroidlardan aql bilan tuzilgan kurslar bilan kurslardan keyingi organizmni PKT, ya'ni gormonal fonlarimni to'g'irlab, sog'lom qolgan holatda qilingan og'ir-og'ir mehnat, to'g'ri vaqtlanavlanga, to'g'ri ovqatlar tartibi, kerakli sport ozuqalar tartibi, kerakli o'sha anabolik steroidlar, ya'ni o'sha kimyolarni qabul qilganimdagina erishilgan formada bo'ladi u bonkani ustidagi rasm. Nimani ko'tarib jirji gachil bo'ladimi? Men bu narsani ichsiz yog'laringiz erib ketadi deb kimdir sizga aytsa, iloji bo'lsa yugurib kelib kalla qo'yavering boshiga. Borku, bunaqa narsa yo'q. To'g'ri ovqat, to'g'ri treningovka, to'g'ri kardio, to'g'ri vaqtlanavlanga, to'g'ri pitanya hammasi bir bo'lgan holatda, o'sha hattoki ximiya 20% gina foyda berishi mumkin. Steroidlar deyapman, men u sport ozuqalar haqida hali gapirganim yo'q. Tushuntirdim-ku, protein yegis kelsa, plus ko'p bo'lsa oling, bu foydadan xoli emas. Ortiqcha oqsil yomonligi yo'q, sportchiga tana qurish uchun oqsil ko'proq kerak, lekin hisobini oling. Bitta qoshiq protein solganingizda yoki 200 gram grudka yeganingizda 30-35 gram oqsil. Organizm bitta priyom qilganda, bitta kirishda organizm 30-35 gramdan oshiq oqsilni hazm qilib, muskullarga aminokislot parchasiga yetkazib bera olmaydi. 2 qoshiq protein solding degani 1 qoshig'i sizga ketadi. 1 qoshig'i hojatxonaga ketadi degani. Shuni tushuninglar. Men buni ol ichasan, yaxshi ko'rasan desa ishonmanglar. Undan ko'ra shoshilmasdan boshlanglar. Olinglar, sharoitingiz ko'p bo'lsa, lekin o'zingizdan urintirib qo'ymanglar. Kimdir rasmga tushib turib, "Mana men akaxoningman. Mana shunaqalarni ichib, men zo'r bo'lib ketdim. Alpomish bo'lib ketdim, alpaman bo'lib ketdim" desa ham ishonmanglar, unaqa narsa. U sizga buni tomli tomonini aytmaydi. Tomli tomoni, ya'ni o'sha tangani orqa tomonini hech qachon sizga aytmaydi. "Men kuniga dummamga ko'lardi, men alg'ida tabletkalar ichuvdim, keyin og'ir-og'ir trenovkalar qiluvdim, mana shunaqa bo'lib ketdim" demaydi. Misol uchun-da, tushunyapsizlarmi? Buni hammasi reklama, marketing. Buni sizga hamma ham aytavermaydi. Balki hozir mana shu videoning orqasidan ham o'zimga ancha-muncha dushman o'tirayotgan bo'lishim. Lekin bu mani Instagram sahifam, mani obunachilarim haqiqatni bilib kelgan. SAMYUNWAN haqida ham, boshqasi haqida ham, hardcore haqida ham nima haqida bo'lsa gapiraman. Iloji yo'q, chunki haqiqatni gapirish kerak. Biz bodybuilderlar, katta sport yurganlar ko'pincha protein ichmaymiz. Og'ir bo'lsa ham shu haqiqatni tan olinglar. Shuning uchun hammalarga omad, bunaqa videolar yana bo'ladi. Kommentariyada ko'proq like, kommentariya qilib kimgadir videodan jo'natsanglar, men uni sezaman. Sizlarni ko'rayotganlar, men yana shunaqa videolar qilishda davom etaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, ko'rishganda ko'rishguncha.